Obunachilarga assalomu alaykum, obunachilar. Men sizlar bilan XG Minecraft va biz hozir sizlar bilan yangi Minecraft videosidamiz. Bu videoda nima qilamiz? O'zinglar ko'rib turganingizdek parkur tushamiz. Qani unda videoni boshlay qolaylik. Hozir. Давай, давай, давай. Like va подписка bosinglar. Давай, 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 давай. Kutyapman, kutyapman, bo'linglar. Mayli, parkurni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillah. Hoppala, bismillah. Hop, yo'mayo. Boshlanishiga ahmoqona ketdi-yu, bundan buyog'iga endi o'tish kerak. O, bismillah. Yo, bismillah. O'tdik obunachilar, yaxshi. Endi bunda sliz bor ekan. Oh, o'tdik. Bu parkurimiz shunaqa ekan. Ming bora uzr obunachilar, hozir qotganda yaxshi men uddalolmay qoldim. Endi uddalaymiz. O'tdik. Endi bunisidan ham o'tish kerak. Biroz qiyin bo'ladi-yu. Qiyin bo'lmadi. Boshla. Endi o'tish kerak. Bismillah. Yo'mayo. Videoga olayotganimgami bilmadim. Negadir qotyapti-da shunaqa joylarga kelganda. O'tish kerak, bundan o'tish kerak. Yo'mayo, yana qotdi. Uzr obunachilar, negadir sakrayotganda biroz qotyapti. Endi bo'lsa kerak. O'tdik, Xudoga shukr. Endi bundan ham o'tish kerak. Biroz charchadim, biroz dam olay. Yo'mayo, biroz dam ham olib oldim. Endi o'tish kerak. Voh, o'tdik obunachilar. Qo'limdagi kamon qayerdan keldi desanglar, men yonimga skelet kelib qolib urayotganda sal qoldi yana tushib ketishimga. Bu yerda yo'qmikan? Yo'q hozircha. Iltimos obuna bo'ling. 400 ta bo'lishimiz kerak. Go.